Only getting older, baby. Something right. Her mama doesn't like that kind of dress. Sen jim g'alabalar yaratyapsan. Bu eng chiroyli yutuq. Sokinligingizda olov bor. Bu baland sizni to'xtatib bo'lmas qiladi. Tuz bayramlarimiz muborak bo'lsin. Rahmat. Qadrlashimiz kerak. Albatta. Agar o'zimiz qadrlamasak tilimizni, boshqa birov qadrlamaydi. Shuning uchun o'zimiz go'zal tilimizda gapirishlik, bir birimizga go'zal so'zlarni aytsa, shirin so'zlarni aytishligimiz juda joy hisoblanadi. Ideal bo'lishi shart emas, siz o'zingiz. Sen qo'shnilaringni mehr bilan boqasan, ular bir kuni tinmaydi. You bring good energy everywhere. Even silence feels better near you. Спасибо. Kitchen charges these lessons that's what real strength looks like. Sen mehrni kuchga aylantirasan, bu seni noyob qiladi. You bring good energy everywhere. Even silence feels better than you. Sen qilayotgan ishda mehr bor, shuning uchun har doim chiroyli chiqadi. You carry sunshine in your smile. It's your natural glow. Wow. You are art in mutation. Every day you paint your own inspiration. Это есть настоящая красота. Rahmat. Boshqalar shovqin olib kelgan joyga siz sokinlik olib kelasiz. Bu sizning tinchgina qiladigan super kuchingiz. Qayoqqa borsangiz iliqlik olib kelasiz. Sizning bu sokinligingiz kiyinish stilingiz.